Ermatjon aka, o'rningizdan turing aka, bo'ladigan ishni qiling aka, bonus yo'q deyishyapti aka, Yuksak Travelda aldashyapsan deyishyapti aka. Yo'q, nimaga, hamma bonuslarimiz joyida. Ehrom erkaklarga, ayollarga ro'mol, bo'yin yostiqchalari, chamadonlar, hamma yoq bonusga qo'shib beriladi. Faqat Toshloqdagi filialimizda, Yuksak Travel Toshloqdagi filialda qo'shib beriladi bonusga. Aniq qo'shib beriladimi aka? 100% ofisimizga kelib bemalol olib ketishlari mumkin. Qarang aka, nechinchi kunlarimizda reyslarimiz bor aka? Xo'p, yanvar oyida 6-yanvar va 20-yanvarga standart plus paketimiz bor. Ha? Kamoliddin, o'zim akam Kamoliddin qori boshchiligida bo'ladi. Qolgan seshanba, shanba kunlarimizga bor. U sanalar standart paket bo'ladi. Endi qarang, shu gapingizga, гостиница masofamiz qancha aka Madinada aka? Madinada 100 metr. Makkada qancha aka? Makkada 1,5 kilometr. Milliy taomlarimiz bor o'zimizda? Ha, Makkada 3 mahal milliy taomlar beriladi. Bexijolat hamma yo'q. 100% bexijolat kelib, ko'rib, xizmatimizni, videolarimiz bor, shart-sharoitlarni o'zimiz 100% tanishtiramiz. Aka, gap so'z yo'q a? Yo'q, umuman muammosi yo'q. Muammo bo'lmaydi Ha, aka. To'lovlari ham xohlasa aeroportda qilishadi, xohlasa bir kun oldin, xohlasa borib kelgandan keyin to'lov qilsa ham bemalol. Bunaqasi bo'lmagan haqiqatda. Bo'lmagan. Yuksak Travel, sizlar tanlovlang do'stlar. Bunaqasi bo'lmagan. Toshloqimizda ofisda beriladi. Сразу joylarni band qilinglar. Mana shu videoda hozir hozirlar aytasizlar, narxini qancha qilib berasiz aka? Narxini kelishaversin, siz o'ylagan va ular o'ylagandan-da arzon qilib beramiz. Arzon qilib berasiz. Do'stlar, bunaqasi bo'lmagan. Mana shu video сразу hozir aytasizlar, pastda kerakli ma'lumotlar uchun aloqaga chiqaveradi. Ishonmaganlarga mana shu videodan tashlab beringlar. Yuksak Travel, sizlar tanlovlang do'stlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, bizdan uzoqlashmanglar.